juda yam qattiq og'riyapti dod yaqinlashmang og'riydi og'rig'iga chidolmayman yana og'riq bo'ladi degan e, yoqimsiz ayol kishini dodlashi albatta er xotin munosabatlariga dars ketkizadigan shikoyatdir ayol kishi ham bundan bezovta erkak kishi ham bu holatdan ranjib hayotlari bir yoqimsiz kelishmovchilik tarziga aylanadi assalomu alaykum men bugun sizlar bilan dispariuniya haqida ya'ni og'riqli jinsiy akt haqida gaplashib o'tmoqchiman men psixiatr zemiza ahmedovaman va bugun

munosabat paytida judayam qattiq og'riq sezishi haqida gaplashamiz endi f ellik ikki shifri o'z ichiga oladi f ellik ikki nol bu ə, seksual ishtiyoqni yo'qligi yoki yox kamayganligi f bu haqda ham biz video qilamiz nasib ikkinchisi f ellik ikki bir jinsiy e, munosabatga nafrat bilan e, qarash va buning oqibatida qoniqmaslik e, yoqmasligi qo'rqish e, e, nima deydi отвращениa deydi отвращение deydi shu narsadan nafratlanish yoqimsiz ko'rinishi f ellik ikki bir deyiladi bu diagnozimizni kodi undan keyin f ellik ikki ikki genetal reaksiyalarning kamligi holati ya'ni ayol kishida bu seksual qo'zg'alish erkak kishida bu erektiv расстройство erektiv buzilish psixogen impotensiya organik emas ya'ni noorganik ya'ni kasallik yo'q holatida o'sha genital reaksiyalarni ereksiyani erkaklarda yo'qligi ki. ayol kishida esa o'sha jinsiy istak paydo bo'lmasligi hamda jinsiy organlarning tayyor bo'la olmasligi ya'ni o'sha joyni quruqligi e, e, smaskalar ishlab chiqarmasligi bu f ellik ikki ikki diagnozi va endi bugun bugun gaplashadigan biz e, gaplashadigan e, diagnozimiz f ellik ikki uch orgazmik disfunksiya orgazmik disfunksiya e, hamda bunda orgazm bo'lmaydi заторможенный bo'ladi ayolda ham erkakda ham psixogen holat shunaqaki ya'ni norma hamma narsa normal faqatgina psixogen shunaqa holat bo'ladiki ular orgazm sezmaydilar bu f ellik ikki uch ef ellik ikki to'rt erta o'sha urug' tashlash f ellik ikki bular ham hammasi diagnozmi albatta də, bular diagnoz ya'ni erkak ham ayol ham o'sha orgazmga yetib ololmasligi yoki orgazm bo'lmasdan turib o'sha narsani to'xtab qolishi bu vaqtidan oldingi ekulyatsiya diagnozi f ellik ikki to'rt ef ellik ikki vaginizm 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 organik emas vaginizm organik bor psixogenligi bor biza psixiatrlar psixogen voginizm bilan ishlaymiz bunda o'sha ayol kishini tos tostdagi muskullari shunaqa spazm beradiki bu spazm sudirgi sudirgi deb baholanadi va bugun gaplashadigan diagnozimiz dispareuniya ya'ni organik emas psixogen dispareuniya haqida gaplashamiz bundan tashqari bu ellik ikkinchi kod bilan nimfomaniya ya'ni e, istaklarni judayam ko'pligi e, f ellik ikki sakkiz boshqa disfunksiyalar seksual disfunksiyalar yoki o'sha e, organikaga bog'liq bo'lmagan boshqa seksual disfunksiyalarlar va 529 shunaqa e, disfunksiyaki e, buni organikligi ham yoki e, psixogenligi ham bilib bilib bo'lmaydi demak e, biz bugun e, sizlarga e, psixogen dispareuniya haqida gaplashib e, gaplashib olishni e, sizlarga ma'lumot berishni oldimga maqsad qilgan ekanman avvalambor o'sha e, dispareuniyani e, organik holatlari ham borligini <laughs> aytib o'tmoqchiman organik degani ya'ni tanada qanaqadir bir holat borki bu og'riqga olib kelyapti nima bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin u yerda shamollash bo'lishi mumkin vulvovagnit uritrit bo'lishi mumkin yoki o'sha yerda qanaqadir bir shamollash yoki aytaylik nima deydi shamollashdan paydo bo'lgan asoratlar oqibatida paydo bo'lgan og'riq bu organik dispareuniya deyiladi organik dispariuniyada o'sha qorin sohasida og'riq yoki e, ichaklarga beriluvchi og'riq e, ya'ni o'sha e, erkak bilan ayol e, nimasida munosabatida e, og'riqlar e, ichakka yoki e, siydik qopiga yoki o'sha nima deydi organlarga beriladiki ayol o'sha birdaniga qorinni ushlab qoladi birdaniga e, boshqa bo'lib qoladi endi psixogen psixogen dispariunyada bu og'riqlar bir joyga berilmaydi achiydi qiziydi og'riq sezadi lekin bir joyga berilmaydi berilmaydi ya'ni og'riq bo'lmaslikdan oldin og'riq deb baqiradi oriq bo'lmasidan oldin va miyada to'xtovsiz xayollar keladiki yana og'risachi yana og'risachi yana og'risachi degan endi ba'zi o'sha mutaxassislar aytishadiki deydi ya'ni ayol kishini o'sha qizlik pardasi juda yam qalin bo'lganda ham bu og'riq bo'ladi deb aytishadi но biz bugun o'sha kasallik yo'q holatdagi og'riqlarni gaplashib o'tarkanmiz nimadan paydo bo'lishi mumkin o'sha qiz bolani hayotidagi qo'rqinchli vaziyatlar kinodagi ki, qo'rqib ketishlari uydagi o'sha nima uydagi tarbiyadagi o'sha qo'rqitishlar o'z organ va sistemalarini bilmasligi shu insonni jinsiy hayotga bir negativ nazar bilan bu yomon bu qo'rqinchli bundoq bo'lishi kerak emas mana bunaqasi gunoh mana bunaqasi uyat mana bunaqa deganda nima qilaman degan savollariga javob yo'qligidan paydo bo'ladi bizni maktabda o'sha anatomiya darsida organ va sistemalar o'rgatilganda qizlar voy dod uyat ekan deyishadi o'g'il bolalar voy dod qizlar qarab turibdi uyat ekan deyishadi lekin bilingki bu darslar bekorga berilmaydi mana sizlarga ki, ayol kishini tos organidagi uh, uh, rasmni taqdim etyapmizki bu rasm uyat emas bu rasm qo'lingizga oyog'ingizga o'xshagan organlarni rasmi buni men yasaganim yo'q buni olloh yasagan bunga yaxshi nazar bilan qarash kerak ya'ni mana ko'ryapsizlar orqa teshik bor siydik e, qopi bor va o'rtada o'sha qin kın, va qinni tepasida e, matka joylashgan endi mana shu joyda biron joyda e, yarani e, yoki shamollashni bo'lishi haqiqiy og'riqga olib kelsa o'sha miyadagi miyadagi xavotirli fikrlar jinsiy munosabat bo'lishidan oldin saltayib ketsang og'riq deydiyu o'shanaqa og'riq bo'ladi va ular bir joyga berilmaydi qoringa berib qorinni ushlab kuchayib qolmaydi nima o'sha ichaklarga e, berilib bukchayib qolmaydi boshqa qilmaydida og'rib ketdi og'rib ketdi yoki achib ketdi qizib ketdi degan e, baqiriq kuchliroq bo'ladi mana sizlarga rasm taqdim etdim nima qilish kerak nima qilish kerak o'sha ayol kishini onasi xolasi kelinayisi haligi yangi mullolari o'zingni bos degan bilan foyda bo'ladimi yo'q foyda bo'lmaydi ya'ni o'sha insonni miyasidagi psixogen disparioniya ya'ni og'riq jinsiy hayotda og'riq sezish bu yopishqoq fikrlarga o'xshaydi u i miyasida turadi og'riq miyadan og'riqni o'chirish kerak endi psixiatriya ham shunaqa og'ir ekan shunaqa har xil biz bilgan bilmagan muammolar ko'p ekan bu muammolarni uyalib uyalmasdan olib chiqaverish ularni aytish qanaqa ekan endi mani ham nima ilojim bor man aytmasam qanaqa qilib hayotlaring yaxshi bo'ladi man o'sha mutaxassis bo'lib dunyo darajasida o'sha diagnoz darajasida tushuntirib bermasam kim tushuntirib beradi nima qilish kerak yaqiningiz singlingiz opangiz ammalar xolalar ayollar bir birinizga bir biringizdan mana shunaqa shikoyat eshitdeyotgan bo'lsangiz oila ajrim yoqasiga kelib qolib yo'q oila anaqa bo'lib ketmasligi uchun shifokorga murojaat qiling avvalo ginekolog ko'rib bersinki shamollash e, yo'qmi agar o'sha e, men aytayotgan shikoyatlar e, bo'lib ginekolog ham hech qanaqa shamollash yo'qligini e, tasdiqlagan holatda psixoterapevtga murojaat qiling e, biz anonim ishlaymiz anonim ya'ni familiyangizni ismingizni kimligingizni aytmasangiz ham bo'ladi telefon orqali bu muammoni yechib bo'lmaydi ya'ni telefonda ozgina aytib uboring ozgina maslahat bering foydasi yo'q murojaat qilish kerak va erkak ham bu holatni tushunib baqirib hali janjal qilmaslik yo'lini tanlash kerak deb sizlarga tushuntirib aytgan bo'lardim sog' bo'ling salomat bo'ling oilangiz tinch bo'lsin o'sha olloh bergan ibodatlarni ichidagi tungi ibodatlariz halovatli huzurli bo'lsin o'sha muammolarimiz aytardiki bu ham ibodat agar san farzand ko'rish uchun muhammad ummati ko'payishi uchun harakat qilayotgan har bitta amal bu ibodat deyiladi mana shu joydagi psixogen og'riqlarni olib tashlash uchun to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz telefonlariga murojaat qiling va albatta hayotingiz rohatli bo'lishi uchun qat'iyat qaror paydo qilishingizni tilab qolaman